Hurmatli obunachilar, Qirg'izistondan o'tgan bolasini ovozidan Yuliy Yangildan so'raganlar. Assalomu alaykum, hurmatli bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar. Yuriy Zemirza aka, sizlar bilan bozor shamoli. 2024 yil 1-oktyabr hafta kuniga, hurmatli obunachilar, seshanba, bolasini ovozidan bo'lsin aka, yoshidan bo'lsin deganlarga, bolasini ovoz Qirg'izistondan o'tgan parodalardan. Ahmadjon aka, xormayan endi aka. Salomat bo'ling. Bugunga hurmatli obunachilar, 4 bosh sigir bor, eng qizig'i hammasi bolasini ovoz. Videodan uzoqlashmay cho'tki video qilib beramiz, aka, xudo xolasa. Xudo xolasa, bomba qildi. Charchamayapsizmi aka? Charchaganim, vaqt bo'lmayapti. Bo'lmayapti-da. Mirzatog'a tishini o'xshata olasizmi? Tishini shunday ochib ber. Birinchi tishini ko'raylik, jonivorlarni. Ey jonivor. Bo'ldi-ku, menga uju ayon bo'ldi, bo'ldi. Mol 6 kuray. Hali 8-inchilariga jichcha bor. Ikkinchi bolasi Qirg'izistondan o'tganidan. Qaytaringchi aka shaqa. Aka, nimasi bor buni qonida? Gumoni. Yangi qochgan. Yangi. Ha, yangi qochgan. Bu bir oydan o'tganda endi. Sutichi aka buni. Aniq bo'lgan yo'q. Bular qachon keldi aka? Ilgarigi kechasi kelgan. Demak, jonivorlar hali sog'ilib. Kecha sog'ildi, yuvoshligi, yebichi ham o'zgargan. Yebichi o'z aytib turdi. Bu endi 10 litr deyalimmiz. Tortganda ozgina, mana shu idishiga berar endi. Beradi, beradi. Qarab tursa bo'ldi. Keyin hurmatli obunachilar, bu Qirg'izistondan o'tgan mollarda e'tibor bersanglar, mol ancha yo'l yurib keladi-da. Mol uyga borgandan keyin bir hafta 10 kun siz aytgan sutni bermasligi mumkin. Lekin mol charchag'i chiqib qolganda o'zimiz guvoh bo'lyapmiz. 10 ta degan misol qilgan sigirimiz 12 ta 13 ta berib qo'ygan sigirlar ham chiqadi-da. Charchag'da sut bermaydi mol. O'zingizlar ko'rib tursizlar, ilgari kun tushgan ekan, o'zini bolasi qonida yangi qochgan variantida. Puli necha pul ekan? Puli 19,5 berishadi. Vodiy bo'ylab dastarkasini qilaylar. Yopishtirib aytingchi aka, bo'lmasa ayrini aytib. Endi sanjarda yaxshi manimcha. Yemolingiz yo'q, chiroyli bolaning ovoz. Chiroyli mol ekan. Ikkosi ham, ona ham, bola ham kelishgan ekan. 9 million so'm vodiy bo'ylab dastarkasi bizda. Pochini 18500 qo'ysangchi aka. Aylantirinchi Mirzod og'a, mana qani. O'zingiz soya tushib mol ko'rinmayapti. Nima deysiz aka, pochini 18500 ming. Birinchisiga. Birinchisi deysiz, ikkinchisi bundan qimmat o'tib ketyapti, siz shunaqa qilib tushirib olyapsizda. Kecha ham rosa urush janjal bo'ldi, ashu mollar yetkazib berolmadik. Ish, yana 3 ta qo'yganimizmi? Bittasini Xorazmga berib yubordik. Ukangizning uyida qo'yganimiz. Ha. Bittasini Minbuloqqa berdik. Ha, gap yo'q, rozimi axir olganlar. Gap yo'q. Nimaga topishsin doim bular. Bularni ham shunaqa qilib urush janjal qilib tezda sotib yuboringlar. 18.5 qo'yib beravering. Tavakkaliga, nima bo'lsa bo'ldi. Hozir bo'lasanlar. Kelin pochini yo'q demi? Bo'ldi, xo'p. 18.5 million. Hurmatli obunachilar, yangi qochgan variantda bolasi novozcha Qirg'izistondan o'tgan jonivorlar ilgari kuni o'tdi deyapti. Bugun mana 3-chi kun bo'lsa, yemoq ichmoq sut tepishiga 200% ko'ylarni to'q qilasizlar. Yuriy Zemirtog'a 18.500 million. Mirzatog'a mashaqqa yetalin uyga. Videodan uzoqlashmaysizlar, yuvoshliklarni hammasini xudo xolasa oxirida ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimiz. Bu ham yosh ekan-a? Bu ham 6 kilo yo 4 kilo yozib ko'ramiz. 6 yo 4 kilo. Bolani ovoz, bola qachoy. 3 oylik aniq bu ovoz. O'zingiz borlar kutib olaversinmi o'zingiz bilan? Yo, o'zingizda bormi? Solganmisiz? Hurmatli obunachilar, o'zingiz solingan ekan. Qaytarib olib keling Nishot aka. Qaytaring, mol chiroyli mol ekan. Olib keling aka. Nishot aka ham bo'yi bilan baravar ekan. Bo'yingiz 1.80 mi aka? Hurmatli obunachilar, o'zingiz mana ko'ryapti. Agar mobodada mobodasiga tushunmagan netkanlaring bo'lsa, yana so'raganlarga tashlayverasiz-da. 2 oylik bog'oz aka. Tashlab beraman mana, siymchasi bor, hamma yo'g'i. Bolasini ovozchi. Ichmoq, tana jon sog'ligi, yuvoshligi, sut tepish hamma yo'g'iga javob beraman. Mashina o'tkazib, sutun necha litrligiga javob beraman men xolos. Mashina o'tkazib yuboringlar. Aka, tishini ochib bera olasizmi, Nishot aka? Shu. Ha, chiroyli mol ekan, Ahmadjon aka. Kallalari ham o'zgardi, gullatadi. Chiroyli ekan. Tishini ko'ramiz jonivorni. Mana tishi. Bu ham hozirgi naqa ekan, 6 kuray ekan bu ham. 6 ta. Yana so'raganlar yana tashlab beradi. Nishot akamizga ustida emas. 6 kuray ekan, hurmatli obunachilar, bolasi novozcha. Qirg'izistondan o'tgan-a bu ham? Ha, ha, ishda o'tgan, ishda ham chiqadi. Shu bolasi uje ancha o'tga kirib qopti, bolasi qachoyib qopti. Yemadimi aka bu? Ha, yemadi. Yemib yurganda, kecha kelib arg'am tushdi. Tushunarli. Bu chiroyligi necha pul aka? Chiroyligi 21 million. O'zingiz sayrini qo'yib bering bo'lmasa aka. Ha, aniq ovoz mana.
چایلی من سیون کسی هم بار حالا سه خود خاکیز باسم او دیگه هم انق ستون حلو اولسن مگه یه ماقش ما ستوی پیشه جا برلا بره جایده آخی یلا آخ کتم همه یه جایده فقط ستو انق منچه دیگرنم شو عیبه مست شخلا آگر نه درو نقه نسبت نما آقا چرا ایلی ماله که آقا اخشتی یعنی که پلو نما مثلا 20.5 میلیون سن وادی بویل دست تب کسی بزدن من هم سوره همه؟ یعنی سوره سید اونده یو ات بولار دیم چکی مال پیش نگیه قشت برمزیم هنمه یکی شنقه ارزان ارزان چرالی سیگرلر چقره بیر تروشی سیگره ده آبون اچلر ده سیگرلی قلشمی سیگره هلی کوب سیگر ساتشمی سیگره یخشی انسان لاری اکی اون تو قضی هرم قوی بری؟ یاقی اون اقا دو میست بول دی گرمه قوی بری از خیره نیان اوتی بری 21 میلیون دیسم اوتی بری 21 میلیون کوری وادی بویلب دستفکسی اوزم ده خانه ده یعنق 3 باشلی حرمت لیام نسله چرایلی گیدن سورا گلنی سپت زور ما آلا اکی گرمه قوی بری خیره نوتی بری از خیرن اوتی بیرسید یا خیرن اوتی بیرمیم خب دیار این چی؟ جوب آگنگه برکیم جوب آگنگه کلیشتر بیرم اوتی بیرسید خب یپ یا 20 میلیون خانه ده اینق 2 آیلیگی بلاس نو باستن سوره یلنگی آبا رو این شده یه بو مالر حقیقی قوی وارلا یورگن مالر ده آبا رو یعنی آما ما چرا آیلی یاش سپت لیما یپ یا حرمت لیو برنش لیو مال دو حالت یه سپت یه چرایی یه این قزقه بالا سیگه این بیت اهمیت بیاری پیس لیو یورگیزی مرزا تاقا یورگیزی یکی این قزقه منه این قزقه مقالی مشما این قزقه بود چه هرم نه دورین چای گوزی هرم نمون این اکی بو آدم لا بهش خول برای بر بس دقیقه جان اکی ایشن ایدانو بار ایشن میدانو بار ایشن میدانو اوزی سایز آل ارسنه اگر مال مثال قصر چه خپاسه مال قیت او را ده بر آغز گب گب رو من سرباز اکی آیلی دسه هم قیت او ده یپ یا اکی اکی هرم آیدن تورنچ آیی او ده ده اچ آیدن هم دمه یپ ده تارت این چک ولس نواز شه مال چرایلی نواز اپ بایی اکی مال چرایلی مال اکی بunu پلو نیست بود. چی نبود؟ تو کره ایلی. مرزان که آتش بری نه اند. اخشاته. ارگامس چی نبود؟ بunu گس واسی خیلی نل میسته. ای پل. نشاط اگم نه کره مرزان تو هم یاش آتش. بول دیاش. راست راست سیگر بگیم پایت چند جانو. بیام سوتو بله میاد. یو یو چوسیم ایلیاریم که چه است چکیم. چون هلی. بunu پلو نیست بود. دیدم از اول ده. چی باش لیده پلو نیست بود. ایگر متوری یارم میلیون. من تلاش میم هایر نویس خوب بری چی؟ چینه مال بس. چینه یا من بس مالیست خانه دیگم که این برای ایک آیلی بس اگه دور آیلی باز بولسی هم خانه خونه نواز بس بولسی هم چطن نواز رو خواهیم اخ کلاخ اخ تمشه شویت اگه گرمه توری هرم میلیون وادی بویلیم دستر کس نقل بیرمز هیرن ها ازدهت پشو بریم ابتلش میلیون گرمه توری میلیون سن بولد غنم یعنی که همه نوتو برس قزقالر قزقالر هم بوزیم بلاده مالده قزقالر هم قزقالر یا تو بیرو رست این نیش خوازی گرم یاب یا. آوروری این اسی یخ شب ولاسی هم شیفت هکن. آقلا آختم شه. اما مال کی چینه ول بس فرمت لی آور اصلا. قانون ده آن قدم ولاس نه واس نه سوره یان لگی. آوروری هکن کی اینی سیگر دیگر هم بس. فرمت لی آور اصلا مال د سالگیم فیلی یه اکن نالا من دیگر لگی. بوی چنگی نه بوی داره دن. شیفت گلی نه سوره یان لگی یاش دن. این خزه بونیم ولاس نه واس. یوری زینی شده گه. اکن نه چنچ خارم اونا. برنسه چی نشکره؟ تورنسون چکاره ترکوره یکن ترکوره مالده بوی اوتا سلیشکیم بلن نت چکر دیزه که میتر ده؟ میتر تشمه دیزم؟ این نرگی مالی زکر دیگه؟ لیکن اون مالی زدن بو بلن برقار چکت ده اون بر یارم تیوست ده مال بر یارم پیلوز دیسی خجاله توپا میمیزه؟ آنو چه بیرم ساید کنده خورمت لیو بونه سلا برنج خارنگ بولاس نو واس آخی الان آخ تو تمه ده مال آمه گوزل مال مال ارزی ده قد که بارس ارزی ده آچ این چیه که نقه دلشات اگه هم زید چشنه آچ شکفت ده اویز آچ بیر آگه توت ده جانوار سولت با مثلا بار اگه ده جانوار ده اکه ستونش ده بونه 15 لیتر یه بیرده
Xijolat qo'ymaydimi, sen xijolat qilmaydi, kimga bo'lsa bering dedi. O'zimizning tulkamizning moli. 15 litr sut, bola novoz, birinchi qorin. Molim baland bo'lsin, zo'r bo'lsin deganlar. Ikkita emas, bitta boqing deganlarga. Qaytaringiz dedi Xijolat aka, shaqa qaratib. Ha, bizga bo'g'ilyapti. Nechib qo'yib beramiz aka buni? Bu 6 oldir, aytaveradi yaxshimi? Xolasiz? Talash-talash tushib qolyapsizmi? Ya kamini o'zingiz yaqin qilib ayting. Men talashimman, yaqin qilib aytingchi. Talashmayman. Yo, talashmayman. 26 million vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. 25 qo'yib bersangchi. Ya. Ja, mol kichkina mol va zo labo bilan teng turibdi. Odilchot akamdan baland ekan mol. Mol kichli mol. Yaqqa ochig'ida anaqini mol emas. Yirik mol. Nima deysiz aka? 25 ga. Endi aka bu molni ham aqli yetganini telefon qiladi xolosda sizga. Misol shaxsan men o'zim aqlim yetmasam bu 25 million desiz bu molni aqlim yetmagandan keyin o'xo deymanda. Bu molni o'zi ko'rib bilgan aqli yetgan odam telefon qiladi sizga aka. Molni ko'chatligini bilgan odam telefon qiladi. Mol kuchli narsa hurmatli obunachilar. Telefon qilishsin kelishamiz. Xafa qilmang. O'z aytgan bo'lib qolmasin aka. Ha, bo'pti yana 500 ming cha. Nechchi bo'ldi? 25 yarim. Keling, shuni 25 qilib qo'yaveringlar. Yo'l kira rasxodiga ishlatib 25 qolsin. Bitta yaxshi insonga siz zo'r sigirlik qilib qo'yaveringlar. Obunachilaringiz xursand bo'lsin, 25 million so'm. 15 litr sut, birinchi bolasi, bola novoz, hurmatli obunachilar, molni bo'yi 1.5 plus hisoblayverasizlar. Hazil akan mol emas, gapni ochig'i. Sog' ekan metr tashlab beramiz. Bo'ldi, yap yo. Videodan uzoqlashmay, sog'inlarni ham ko'ramiz jonivorlar. Hurmatli obunachilar, hozir ko'rgan katta shvetlaring biri boshdan it Dilshod akam it ketaveradi, Ahmadjon akam sog' berib ketaveradi. Jonivorlar oma, mollar yaxshi, chiroyli, sifatli mollar ekanu. Boqib olib chiroyli tarbiya qilsanglar bo'ldi, ha, it aka, boraveringchi. Ana nima yaptanu, bitta qo'ymaymiz. Yumshoq ekan jonivori. Ikkinchisi mana. Uchinchisi. Tek, tek. Nisod, nima qilyapsan? Nari mol deyapsan. To'rinchi. To'rinchisi. Xullas yuvoshligi, sog'inlari yumshoqligi behijolat. Yaxshi. Oma mol o'ta yirik mol. Yaxta ochig'i. Ye, metr tashlab beringlarda mashinaga. Hozir gapirdik, esdan chiqmasin. Qiziqish, ha? Dil interes deb qo'yadi. Dil interes. Bu mol hozir 1.5 ni ham qo'yillatib tashlaydi oshiqchasi buni. To'roq bir qil deymiz. Nariyog'idan tashlamaysiz. Nariyog'idan tashlasang, u metr ko'rinadi. Ha, zo'r ko'rinadi. Nari mol iti bo'ldi, uni ham ko'ramiz. Tashlanchi ham shetiga bitta. Metrdan qo'qiya. Ha. Bo'laveradi. Silab-silab gapirsa. Ha. O'y yerda turibdi metr. Xo'p, ko'tdi hurmatli obunachilar, 1.45 ekan. Plus minusi bor. Mol jonivor oma ancha go'zal mol. Oldi 1.40, 2 ekanmi shunaqa ekan. 1.42 atrofida ekan. Xo'p, ikkinchi sigirimiz. Bola novoz, oqtinchi. Ana suvlari vaqti zo'r ekan. Ikkinchisi. O ikkinchisi. To'rinchisi zo'r. Ha, 5 ta bo'lib ketdi. To'rinchisi 2 ta bo'lib ketdi. Metrni tashab beraveringlar. 1.32. Oldi 1.30 chiqdi, 1.30. Mana bularga tashabdi. Qanday bir? O birinchisi. İkincisi, uzun kol işleme kalıyor. Maşla ne yaptı ne? Üçüncüsü. Kol iş kaldı da uzun. Motorüncüsü ki. Yaşa. Kiyisi girdi görelimiz. Kiyisi ne ya? Törüncüsü girdi hem iyi dişini savunu görelimiz. Hürmetli abone olsun. Törüncüsü girdiğimizi hem iyi dişini yapız. Doğal olsa. Malhanamız kuruluşları az kaldı. Bir tip olsa bir yol çıra öyle kalıyor. Yani. Güzel kalıp şarait zor kalamış da olası. Mal iyi ben kettim. Az kaldı, köpü kettim az kaldı. Yendi mi? Bas yenge. Yendi mi? Narakta topu. Katta böze bu, bette tural miydi? İlasını atın, geli yapıyor. Ahmet ona gibi sütöler diye işler taş ettim aşağı. Sütöler de ayıp var. Bütün Özbekistan halkı bilsin. Yok. Çala taşap getişi yaptı bu kaptaki. Getiz. Aşın için işlet yazın. Ha, ko'ring ku. Sog' bo'ling aka. Ketdi. Bitta O'zbekiston. Mana. Xo'p.
Ha, terins, bola yalab turibdi. Zo'r ekan, sanzarga. Yaxshi. Hurmatli aka-uka birodar opa singillar, sizlarga to'rbosh bolasini ovoz yaxshi sigirlar ko'rsatdi. Tavsiya qilamiz, faqat pulini kelishinglar, shiq ham ko'p ham kuymasin, yemoq ichmoq 200% javob beriladi, Ahmadjon aka. Asha har doimgi gap, nimaga ayb bo'lsa bizniki mo. Gap so'z yo. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar deymiz, hamma-hamalaringdan Alloh rozi bo'lsin, like, kommentariy uchun qo'llang, dard ko'rmasin. Asha qaysi molni so'rab ham, alyo deganga sotamiz, Xudo xolasa. Gap yo, bozoringiz bersin, yaxshi insonlarga nasib qilsin.